Okey. Nima uchun ayollarning salomatligi uchun xizmat qiladigan, ularning jinsiy a'zolaridagi muammolar, jumladan mioma, kista, hayz siklining buzilishi, boshqa ginekologik muammolarni bartaraf etishda yordam beradigan Ginaflora kompleks mahsulotimiz haqida ma'lumot bermasligimiz kerak? Axir qanchadan qancha respublikamizdagi ayollar ushbu kasalliklardan aziyat chekishmoqda. Doimiy stress, kerak bo'lsa, oilaviy munosabatlarning darz ketishiga sabab bo'layotgan ushbu kasalliklarni 40 ta свеча miz bilan 40 kun ichida davolashimiz mumkinligini aytmasligimiz kerak. Aziz ayollar, siz bunday negativlarga e'tibor bermang. O'zingizni bezovta qilayotgan kista, mioma, kerak bo'lsa, hayz siklining buzilishi, boshqa ginekologik muammolaringizni bizning свеча miz bilan bemalol hal etishingiz mumkin. Marhamat, profilimizga kirib tanishing. Minglab ayollar shifo topishmoqda. Siz ham ular qatorida bo'ling. Sog'lom hayotga qayting va bizning Ginaflora kompleks mahsulotimiz bilan salomatligingizni qayta tiklang. Mahsulot sizga qiziq bo'lsa, direct orqali raqamlaringizni qoldiring. Sizni kasalliklardan butkul xalos etamiz.